Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston xalqi. Avvalambor, mashi og'ir ahvolga tushib qolgan insonlar, mana shanba kuni ham 2022-yil 2-oktyabr bugun. 1. 1 bayram. 1-chi bayram, mulovlar anaqa kuni. Bular mana Jizzaxdan mana ijtimoiy to'y Olim Sulaymonov YouTube kanalimda men hamma yoqqa telefon qo'yganman. Butun Surxondaryodan, Qoraqalpoqdan, Andijondan, Qo'qondan, butun respublika Toshkent viloyatidan kelishyapti. Nimaga? Bular O'zbekiston o'zbek xalqimizni bitta udumi bor, oriyat kuchli. Hadib o'zidan o'zi internetga chiqish xohishi hech kimda yo'q. Mana hozir o'zingizni xohishingiz bilan shuni prezidentimizga Sardor Muzoqov yetkazish uchun o'sha dardingiz borligi, o'sha hozir farzandlaringizni, oilangizni qiyin ahvolga tushib qolganini anaqa qilib shu yerga keldiz. Lekin mana shu yerga kelganimiz ham bitta anaqasi bor. Jahongir Ortiqxo'jayevga ming rahmat. Mana mana shu ta'mirlash ishlari har xil sinoslarda oldin prezidentimiz aytgandek qushni ham uyini buzma, qushni o'zingni uyini buz. Agar shu qushni uyini ham buzsang, qush ham chirillaydi deb mana mana shu kaptar kabutarlar joyida turibmizki, mana mana shu ta'mirlash ishlari olib borildi. Mana shu Gagarin mana anaqasi haykali, boshqalari mana shu xalq uchun mana shu jamoat joylari yaratildiki, lekin xalqqa zarari yetmadi. Qushlarga ham zarari yetmadi. Prezidentimiz aytgandek, men sizlarga topshiriq beryapman, sizlarga topshiriq berishga ham qo'rqib qo'yganman. Lekin bitta insonni snoske yo uyini buzishdan oldin o'shalarga uy ber, kompensatsiyasini ber. Men bu yoqqa kelganim bir hokimmi yo boshqani tanqid qilish emas. Lekin ishlamayotgan o'sha ijro ta'minlanmayotgani uchun mana mashi insonlar agar sanab chiqsa 1% ham O'zbekiston 35 million xalqini 1%gina norozi, o'sha adolat, haqiqat erishmay, o'shalarni ko'kragidan itarib, mana kecha Sardor Umurzoqov ham sharmandalarcha ishlamayotgan tepada xalqqa nazar pisan qilmagan, xalqqa dardi bilan yurmagan, juda qattiq tanqidlar bilan udasirina so'ralib, bu zalda sizga o'rniga chiqib keting deb bu boshqa hokimlarga, boshqa mulozimlarni ishlashga majbur qildi. Bu bitta hokimlar uchun emas. Bitta ichki ishlar, prokuratura, hamma vazir, bosh vazir, senat va deputatlarni ham ishlashga majbur qildi. Nimagaki ishlamayapsanmi, o'rningni bo'shat. Ishlaydigan odamlar bor, g'ayratli yoshlar bor. Shular xalqni rozi qilish kerak. Mana shu norozi emas, norozilarni ko'paytirish emas, rozilarni ko'paytirish kerak. Inson qadri deb prezidentimiz bekorga aytayotgani yo'q. Inson qadri keyin emas, bugun yaxshi yashash kerak. Endi nima bo'lganini iloji bo'lsa, haqiqat, faktlar bilan, dalillar bilan birovni shaxsiga tegmagan holda o'zingizni shu murojaatingiz mana qidirib kelibsiz, mana Shanbodiq nabiralarim bilan o'tiruvdim, yo'q deya olmadim. Bizani xalq saylagan. Men ham kambag'al oddiy xalqi ichidan chiqqanman. Shu uchun men yo'q deya olmay, shu nabiralarimga hozir aytdim, shundoq uzoqdan kelishdi, mani qidirib kelishdi. O'sha bormasam bo'lmaydi. Bizani xalq saylagan. Shu uchun o'zingizni murojaatingizni shoshmasdan bemalol nima bo'lganini bizni butun O'zbekiston xalqi ana qilsin. Men yana iltimos qilardimki, butun o'zbek xalqi, butun dunyo buni ko'ryapti. Prezidentimiz ijtimoiy tarmoq bekorga ochib qo'ymadi. Sizlarga o'xshagan e'tiborsiz bo'lgan, sizlarga o'sha mas'uliyatsiz bo'lgan insonlarni shu ishlatish majburi uchun televideniya, internet, ijtimoiy tarmoqni polni ochib berdilar. Maqsadimiz blogerlar, jurnalistlar. Men ham bloger bo'lib ketdim. Nimaga? Deputatga ko'p murojaatlik kelyapti, ezilib ketaman. Ertalab kechin uxlolmayman. Xalqni rozi qilish kerak deyman. Bizaga mana shu o'zimiz tumanimizda uysizlarni uylik qildik. Birinchi to'lovini uylik qilib to'lab berib, uylilik qildim. 7 yetimni uylantirdik. Xalq rozi bo'lyapti. Qatta norozilik bo'lsa, o'sha yerga hokim bilan 4 ta sektor bilan boramiz shu xalqni rozi qilish uchun. Boshqa mulozimlarga ham men iltimos qilardimki, xuddi shundoq ishlanglar. Agar ishlamasanglar, joylarni bo'shatinglar deb, ishlaydigan yosh, g'ayratli, xalqqa rozi qiladigan odamlarni olib kelishimiz kerak. Endi tushuntirib, o'zingizni tanishtiring. Qayerdan siz, qayerdan qidirib keldingiz va sizni bu yoqqa poytaxtga kelishingizga nima sabab bo'ldi? Men qattiq-qattiq gapiraman. Jizzax viloyati Qoraqalpoq tumanidanman. 1977-yil
Qalaqaro tumanining Do'stlik mahallasi, Mustaqil ko'chasi, shu 21-yilda tug'ilganman. To'g'ri, 2019-yil uyim hokimlik tomonidan 97-chi qarorni qo'llab, prezidentning nomi bilan buzganligigacha yashaganman. Ha, sizga prezidentning nomi va prezident anaqasi bilan davlat ehtiyojiga o'tatib, snos kelgan, uyingiz buzilgan, hozir uysiz, kvartirama kvartira yuribsiz, na pul topishsiz, yo dori darmoniga, yo farzandlaringiz o'qitishiga, oilangizni boqishga va yuragingiz hozir bardosh qila olmay qo'rqib, agar menga bitta narsa bo'lsa, farzandlarim, oilam yetim qoladi, bular ko'chada qoladi deb Sardar Umurzoqovga, prezidentimizga murojaat qilishingizga majbur bo'lib keldingiz, to'g'rimi? Majbur bo'lib keldim. Shuni YouTube'da, televideniyada butun chiqarishimizga ruxsat berasizmi? Beraman, ruxsat beraman. Bundan oldin ham murojaat qilganman, lekin bu tuhmat emas, bu bor haqiqat. Mana qo'limda hujjatlarim bor. Endi qarang, birinchi sizga uyingizga kelishdi, nima, snoska tushdi, prezident farmoyishi bilan snoska tushadi deb sizlarga уже bir noxush xabar keldi. Shundan keyin nima bo'ldi? Qani tushuntiring, buni xalq buni bilish kerak. Noxush xabarim juda qo'pol keldi boshida. Bular o'z mablag' shaxsiy mablag' hisoblaridan bo'shatib uylarini buzib berib chiqib ketasizlar. Yer davlatniki dedi. Undan keyin biz daже sizlar snoska tushgan joyi o'zingizlar buzib, shu joyi buzib chiqib ketasizlar deyapti. Aslida kadastr ruxsatnomalar bo'lganmi shu narsani? Kadastr hammasi bor. Hammasi bor. Hokimiyatning qarori, kadastr bor. Qonuniy shu yerda necha yildan beri tinch yashab kelyapti dedinglar? Shu tug'ilgandan beri. Nechinchi yil? Endi men tug'ilishimdan oldin men ota-onalaringiz, bolalar. Ota-onalarim shu yerda yashaydi. O'shalarning uyi. Kadastr bor. Bor, bor. Hurmatli yuqoridagi mulozimlar, kadastri bor, ruxsati bor. Butun yoshligi shu yerdan o'tib, farzandlar uylanib, farzandlari bilan уже mana shu yerda yashab turganda ayrim mulozimlar tarafidan bularga buziladi, o'zingizning mablag'ingga buzgin deb yana bunaqa qilib tushdi. Keyin nima bo'ldi? Keyin yugurdik, prezident qabulxonasiga kelganimizdan keyin qarasak, u yerga dom tushirilsin degan joyi yo'q ekan. Keyin u qoldi-da. Aha. Keyin qaror uchun reski o'zgardi. Ha, qaror. O'sha uyni buzib tashladinglar? Yo'q, hali buzmadik. Bunda qoladigan bo'llaringiz. Ha, kurashyapsiz hozir. Yaxshi debdi, kurashyapsiz. 2017-yil bo'lar ekan gaplarda. Ha, 17-yil. Kakras prezidentimiz o'sha prezident bo'lib keldilar. Hozir sekin tartibga solyaptilar. O'sha nohaqlik, adolatsizliklarni joyiga qo'yaptilar. Oliy sud raisini ham mana Baxtiyor Islomovni bekorga qo'ymadilar. Mashinalarga chuqur qarayaptilar. O'sha nopok sudyalarni, nopok o'sha xodimlarga chora ko'rilib, hammasi ishdan bo'shatilyapti. Negaki, xalq u yoqqa yuribdi, bu yoqqa yuribdi, charchayaptida, internetga chiqib butun dunyoga xalqni sharmanda qilyapti. Kecha Sardar Umurzoqov nima dedilar? Davlatimizni, prezidentimizni siyosatini sharmanda qilganlar uchun, xalqni ko'kragidan itarib mensinmaganlar uchun, ana shubga chiqib olib o'tirib, xalqani 3-chi, 4-chi sort qilib qaraganini o'zi bizga munosib emas. Bizani qatorimlarda bir netdan bo'lmasin, chiqib ketlaring, bo'shatlaring, udostvereniyeni olib qo'ylar va jinoyatchi ochlaring deyapti. Bekorga emas. Olim aka shu joyiga alohida to'xtalib o'tdi. Bizni ana shu sortda o'tirgan ana shu ko'rinishdan ham battar 4 yildan beri ezib kelyapti. Nega 4 yildanga vijdonsiz nima odamlar bormi yetdi? Inson qadri degan narsa umuman hisobga olinmayapti. Atak prezidentimiz aytayapti. Keyin emas, bugun yashash kerak, inson qadri uchun deb. Ming afsus, prezidentimizga murojaatlarimiz yetib bormayapti. Yetib bormayapti. Hozir qarang, endi yetib boradi. Filtr olib tashlandi. Prezident administratsiyasidan prezidentimiz bekorga tozalagani yo'q. Qoraqalpoqda bo'lgan, o'sha Andijonda bo'lgan narsalar bizga uruk. Shu xalqqa eshitmadik vaqtida. Shularni arizasi yetib kelmadi. Hozir har bitta murojaat agar ana yechimi topilib, o'sha xalqdan minnatdorchilik bildirmaguncha portal ham yopilmaydi. Xalq qabulxonasi ham va murojaatlar ham yopilmaydi. Oldi shunga shu paytgacha sizdan murojaat tushadi, boshqa qiladi, sizni nomingizga boshqa odam kelib, portalni o'sha murojaatlarni yopib kelyapti. Endi bunaqa bo'lmaydi. Mana hozir prezidentimiz har bitta internetda chiqilayotgan, televideniyada chiqarayotgan shaxsan o'zlari ko'rib, knishkaga yozib, o'sha kunni o'zida davlat tarafidan, prezident tarafidan komissiya yuborilyapti. O'sha odam rozi bo'lsin. Mana qarangda, O'zbekistonda 35 million xalqimiz bor. Men analiz qildim o'zimni tumanim, viloyat bo'yicha. Borsam 1% gina
norozi odam butun prezidentimizni qilgan islohotini, butun prezidentimizni inson qadri uchun, xalq uchun qilayotgan narsasi ishlamayotgan hokimlar ayrim, ishlamayotgan mulozimlar, ishlamayotgan vazirlarni, o'sha oyog'i yerdan uzilgan mulozimlarni kasr kasofatiga butun O'zbekiston butun davlatlarda sharmanda qilyapti. Endi hozir bemalol hozir yana o'tirib gaplashamiz. O'tirib gaplashib turib, siz hammasini nima bo'lgan, nima qo'ygan, hammasini ayting. Mana betga, mana bekorga sizga ham qulay bo'lsin. Men ham Durmondan, Qibray tumanidan bu yerga yetib keldim. Siz Jizzaxdan kelganingiz uchun yana Durmonni topa olasizmi, boshqa qilasizmi deb men bir fikr keldi. Jahongir Ortiqxo'jayev bu qilgan ishlari ko'pchilik yomon deydi u odam. U juda odam. U ko'p uysizlarga uylar olib beryapti. Invalidlarga invalidlarni ko'rdik biz. Operatsiyalar qilib beryapti. Mana masjidi ham, mana masjidlar. Mana qarang, bolalar o'ynaydigan joylar. Juda chiroyli joy qilib qo'ydi. Hozir shu yerda o'tirib gaplashamiz. Men butun respublikadan kelganlarni masjidda qabul qilyapman. Negaki prezidentimiz aytdiki, ana tepada kabinet. Men kabinetda o'tirmayman. Kabinetlarim ham bor, ofisim ham bor. Men tadbirkorman. Men u yerda kibrga berib yuborgan bo'laman. Men yerda joyiga chiqib, bizga oylik ham to'lamaydi. O'zimni mashinamda boraman, o'sha murojaatchilarni o'rganaman. Nimagaki ko'pchilik joylarda nohaqlik tuhmatlar ham bo'ladi-da. Men shundan qo'rqaman. Lekin anu nima deydi? Anu sizlarga o'xshagan uyaladigan, oriyatli odamlar o'zini haqqini so'ra olmaydi-da. Anu santash qilgan, to'polon qilgan, pichuq qilganlar yordam pulini ham olyapti, bola pulini ham olyapti, uy joyi ham olyapti. Uy joyi bo'lsa yana joy olyapti, pul olyapti. Biz deputatlar bunga chek qo'ydik. Borib komissiya tuzdik. Uyida oriyat qilib, shani, qadri musulmonning mentalitetimizdan, o'zbeklarning mentalitetidan kelib chiqib uyalgan odamlarni uyiga borib yordam qilishimiz kerak. Joyini topishimiz kerak. Hozir baqir chaqir qilgan anu nima deydi? Santajistlar joy olyapti, pul olyapti, yordam pul olyapti. Uyiga borsak, oti ham bor, joyi ham bor. Yana anu mundoq qilib noqonuniy joylarni ham o'rayapti. Ana o'shalarga biz zarba berishimiz kerak. Nimagaki anu baqir chaqir qilgan odamlar haq huquqini himoya qilyapti. Sizlarga o'xshagan insonlar, oriyat, insof, diyonati bor odamlar mana haq huquqini himoya qila olmayapti. Shuning uchun sizlar noilaj keldinglar ancha yildan beri, 4 yildan berimi yuribsizlar? 17-chi yil bo'lsa mana qarang. 17'den beri yuguryapti. 17, 18, 19, 20, 21, 22. Endi suyakka taqaldi-da. Ana o'sha uchun sizlarni o'sha mulozimlar hokim yordamchisi o'zi nimaga olingan bular? Hokim yordamchisi budjetdan pul ajratib 15 ta hokim yordamchisi bo'lsa ham yana hokim yordamchisi shu uyma yurish kerak. Hokim yordamchisiga bilasizmi borgan nima deb? Necha? Sen uying yo'q-ku, buzilib ketgan. Qayerda turgan bo'lsang, o'sha propiska. Mana bu qarorlarchi. Bu qarorlarda yo'q, mana bu qarorlarda hech kim borki, mana shu qarorni qonun doirasida. Uyingizni kim buzdi? Hokimiyat buzdi. Uyga hokimiyat buzgan bo'lsa, prezidentimizning farmoyishi bor. Biz mana qonunchilik palatasida ham Rasul Qushurbayev, butun deputatlar shuni kiritdik. Uyi buzilishdan snos bo'yicha birinchi vaprosni qo'ydik. Snos bo'yicha, snos qilishdan oldin prezidentimiz aytdiki, xalqni rozi qilgan. U konstitutsiya huquqi. U ming yillab ota bobosi qurgan uy, u uchun 1 milliarddan bo'lishi mumkin, 2 milliarddan bo'lishi mumkin, negaki yoshligi o'tgan, tug'ilgan joyi. Shuni uchun shunaqa qilish kerakki, sizlarga hozir yordam berilishi shart va Jizzax tuman hokimimi yo G'allaro'l tuman hokimi. G'allaro'l tuman, Jizzax G'allaro'l tuman hokimidan men iltimos qilaman. Hokim yordamchilaridan, prokuraturadan va eng keragi sizlar poytaxtga kelsinglar, hozir endi murojaatinglar faqat prezidentimiz Sardor Umuzoqovga ishonaman deb kelyapsizlar, to'g'rimi? U yerda ishlaringlar bitmagani uchun hurmatli Shavkat Miromonovich, xalqimiz juda oriyatli, sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Sizni olib borayotgan islohotlaringizni, haqiqatdan ishlamayotgan mulozimlarni joyida bo'shatayotganlaringiz kecha yana xalqimizni uyg'otdi, ishonch uyg'ottirdi. Nimagaki ular prezidentni do'sti emas, prezidentni farmoyishini bajarmagan, ijro anaqasi bo'lmasa, ijro bo'lmasa, prezident chiqargan qarorlari bajarilmasa, u xalq dushmani, prezident dushmani va shaxsan meni dushmanim. Kecha Sardor Umuzoqov 5 ta hokimni olib tashlaganda nima aytildi? Kibrga berilganing uchun, xalqqa noroziligini olib kelganing uchun,
o'zing mas'uliyat tushunga pul beryapmiz, richak beryapmiz, mansab beryapmiz. O'zingni mansabinga nomunosibsan deb zalni o'zidan haydab yubordilar. Bu 35 million xalqimiz hozir muhojirda yurganlar, mana sizlarga o'xshagan tushgan xalqni yana uyg'otdi. Demak, prezidentimiz bizga tarafda ekan, xalq tarafda ekan. Ana shuning uchun bemalol hozir iloji bo'lsa o'sha yerda o'tirib bemalol gaplashsak yaxshi bo'lardi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Prezident baba, sizden bitti iltimosimiz var. Bizim uyumuz var idi. O'shani biz tashadi. Hozir esa uyimiz yo'q. Kvartira yurib charchab ketdi. Hozir esa ayam bilan dedi uy izlashga ketdi. Biz hozir uydan ham kvartiradan ham chiqarib yubordi. Iltimos prezident bobo, ana buzganlarga ayting, uyimizni qaytarib bersin. Ko'chada yotibmiz. Endi nima qilamiz? Mulla bo'l. Birga o'qipinglar. Ana uy buzgan odamlarga yomon qilaman. Ularda dasta topasi ishi qolib ketdi. Uyimizda bizda. O'zining uyi bor, bitta bizda uyimiz yo'q. Bizga yoqib beringlar. Biz siz gap biz gapirdik. Siz ishladingiz, baba. Biz ise iş kop gittik. Biz ki ilk piyasam yok demişler. Biz ise iş yaşadık. Şimdi ne kadar sayıat yok. İyi de. Her şeyde yat yapıp. Opamni ayta xolodi. O'sanda bir shiy ko'chada yotibmiz. Bizga yuqib beringlar. Ishlasam charchab ketdik. Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilar va O'zbekiston xalqi, hamyurtlar. Mana men bugun 2022 yıl 1. oktyabr kuni o'qituvchilar bayrami kuni bo'lsa ham, lekin mana ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boryapman. Mana Olim aka, deputatimiz Olim aka sizlar mana bu faoliyatlari bilan tanishib chiqdik. Atrofimizda hamma kuzatib boryapti-da. Shu kishidan najot qilib, mana bugun keldik. Bayram bo'lishiga qaramasdan bu kishi hozir bizni qabul qildi, kutib oldi mana. Mingdan ming rahmat sizga. Bu yaxshiliklaringizni bo'lgan anaqalaringizni qo'llamaymiz. Biz Jizzax viloyati Alarol tumanidan keldik. Kelishimizga asosiy sabab uysizlik. Lekin uyimiz bor edi bizda. Uyimiz bor edi 2017 yil. Bizga buziladi, snos bor deb keldi, lekin snos yo'qligini isbotlab berganimizdan keyin tinch yashab turgan joyimizda. Ular 2019 yil keldida birdaniga shunaqa tez bo'lib ketdi. Bu prezidenti buyrug'i, shaxsan prezidenti buyrug'i deb qaysidir vazirlikdan aniq ismi esimda yo'q. Vakil olvordida mana deb turib 97 qarorni qo'llab, bu yerdan 56.09 ni shuna qarorni qo'llab, lishni prezidentni topshirig'i deb uyimizni buzib tashladi-da. Uyimizni buzishdan oldin bizlarga ko'p va'dalar berdi. Prezidentimizni yomon ko'rsatib, prezident farmoyishi deb shartta kelib buzib tashlayapti. Atak 17 yil xabar berilgan. Sizlarni уже qo'yninglarga g'olg'olar sol. Na qurolmagansizlar, na ta'mirlamaganlar, lekin yashab turgansizlar. Shu yerda bolaligingiz o'tgan, shu yerda farzandlaringiz dunyoga kelgan. Ota-onamning orzulari bor u yerda. O'zingizni o'zimizni bizni bolalar tinch yashab turuvdingiz. Juda ham tinch. Ne to'g'ri tinch. Yaxshi yashab turganmiz. Hech qanday birovning bunaqa yordamiga ham muhtoj emas edik. O'zimizni o'zimiz boshqarib yotardik. Davlatdan hech qachon yordam so'ramagansiz, uy so'ramagansiz, pul so'ramagansiz. Biroq qiynalganlarga yordam berishga imkoniyatlarimiz bor edi kerak bo'lsa-da. Keyin nima bo'ldi?
Umar, hamma mahalleden başlar, mahalle reisi var mı, hamaz yığılıp geldi de doğru dedim. Yani egin buzdurmayayım ben deyip durdum. Atrafta koşuna buzdur başladı, bitti, yeni uyum kaldı. Başkalarınkini hamasını buzdu. Uşa katara, uşa sizi kigem geldi, siz talabizi koyduyuz ki, ya kompensasiya, ya başka cahiden uyu verseyle, doğru mu? Keyin? Keyin, kompensasiya pulunu bunlar cüde kem kursattı. Atrafta biz kut şunda ülmez. Sen bu sen anaka ülerde kurduk. Bir gün üler nakika bunlar kakao cüde katta çıktı da. Kim bunlar yani yananım akıldı. Yani kompensasiya pul. Dadam rahmatlının namı da bu gün için. Hani kadastır. Bizler atadın yetişte farzantı. Bunlar yetişte ki bu ötü yani. Kim yanında üyü alışkıya başka gelin imkan yok. İmkan kalmadı. İlk köçede kaldı. Kalmadı. Kim bunlar yer var akıldı. Fakat bitti. İlk ahir imkan yok kaldı. Bu yer verirse o şehirde hatta bir kana, üç kana basayım, özümde şu küçükken yine hoş çekin çekin, kurup ha. Kurup alışken, imkaniyatı kaldı da. Yer verişti mi yok? Yok, vada bir yerde vermedi. Bana kurbasılar mı? Vermedi. Aldın, buzuştan aldın, halkı razı kıyındı geldi prezidentimiz. Abi buzugenden kıyın, yani hani oyla bizim 6'da 7'de oylada bittiğimiz değil. Abi bu olup taşısı, şey yaşap dururken üyeleyen, alış imkaniyatı mablağı yetmeyen. Doğru mu? Sizler narazı bugün sizler. Ve hazır günde köçede koyan sizler. Doğru mu? Kıvartıra kıvartıra yürüp sizler mi? Buzdurmasın. Doğrusu. Bu prezidentte buyruğu degen için buzdurgen ben. Prezidentimizi hürmet kılasız. Prezidentimiz namıdan kegen ne kegen? Namıdan kegen ne kegen? Bize. Vatan için, şu ıslahat için degen için buzdurgen biz. Bu biz prezident ıslahatını her dem kolun. Kollayımız. Ne kadar bir yer. Ne kadar bir yer. Özü korunup durup da okumuşlu, madaniyatlı. Demek ki 17. yılda bugün bu anaka okulaylık 22. yıl. Hazı sürekli takılgenden ki bormagan joylariz, murojaat qilmagan joylariz, hech kimsalarni eshitmagandan keyin faqat Sardor Umurzoqov prezidentimizga va deputatga murojaat qilib kelyapsizlar, to'g'rimi? O'zi aslida ijtimoiy tarmoqlarga murojaat qilib chiqishdi, o'zi aslida to'g'ri. Oriyati. Kishiga emas-da. Mana ko'ryapsiz, mana chollar, katta otaxonlar, onalar. Noilojlardan chiqyapti. Iloji yo'q chiqib beryapti. Iloji yo'q. Men nima uchun bular chiqadi deb tushunmasdim. Men o'zim o'sha paytda. A boshingizga tushgandan keyin hozir bilyapsiz. Majburman men chunki bormagan joyim qolmadi. Tuman prokuraturasidan boshladim, borishdi, xalq qabulxonasidan boshladim. Umuman murojaat hokimga. Qonun doirasida hech qanday bir ko'rilmadi, bir hech qanday bir xolislar ishtiroksiz ko'rilmaydi, faqat yopib kelinyapti-da. Ha, sizlarning murojaatingizga kelib hech kim sizlarni eshitmayapti. Daje mana 2021 yildan buyog'iga mana yildan beri bizning murojaatimizni javob bermay qo'ygan. Men hozir ichkimni tanqid qilish yo boshqa qilish niyatim yo'q, lekin prezidentimiz bitta narsa deyapti, xalqni rozi qillaring. Hokimlarni mana anchasini ishdan olib chiqdilar. Men hozir Jizzax o'sha G'allarol tumanimi? Hokimidan, hokim yordamchisidan men iltimos qilaman va talab ham qilaman. Nimagaki prezidentimiz kecha ham juda qattiq Sardor Umurzoqov bilan juda ko'p hokimlarni olib tashadiki, hamma prezident administratsiyasiga, hamma prezidentga murojaati ko'payib ketdi. Nimaga? O'sha ishi bitmagani, ularni eshitmagani uchun, ularga ishi ijobiy hal bo'lmagani uchun, o'sha uchun. Hozir men o'zim bilishimcha, bular kvartirama kvartira yurishibdi. Bu inson 17 yildan shu mahalgacha bormagan joyi qolib, uji yuraklari ham uji bardosh bermay, juda og'ir kasal bo'lib, hozir farzandlarim, bolalarim, ayolim ko'chada qolib ketmasin deb menga yig'lab, o'sha ijtimoiy tarmoq Olim Sulaymon YouTube kanalimdan telefonini topib kelishibdi. Men shanba oddiq, men nabiralarimni dam olishdan ko'ra xalqimni rozi qilish uchun prezidentimizni farmoyishini bajarish uchun islohotlarni qo'llab-quvvatlash uchun mana shu yerga keldim. Sizlarni dardinglarni eshitish uchun. Hozir boshdan o'tgani, qiynalayotganingizni, kvartirama kvartira yurganingizni, ko'chada yana 1-2 marta ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim, menga ham tashavordingiz, ko'chada qolib farzandlaringiz nima dedi, o'shalarni ham bir gapiring, bir ta'sirchan deb. Biz ko'chada yotibmiz, men hokim bizani uyi buzgan odamni yoqtirmayman, bizani uyimiz yomon ko'raman deydi. Bola hech qachon aldanmaydi. Qarang, men mani uyimni buzgan odamni men yomon ko'raman deyapti. O'sha uchun men shu hokimlardan iltimos qilardimki, bularni mablag' beryapti prezidentimiz. Richak beryapti. Katta mansab. Sizlarga shuncha imkoniyat beryapti. O'zingizlarni, xalqingizni rozi qilinglar. Gapiravering. Gapiraveradigan bo'lsak, endi juda ham gap ketdi, lekin birinchi o'chirda hozir mana shu murojaatimni tegishli joyga olmakka, sizni
уже көзім жете апты сіз точно анық жеттіңіз. Ертіз ісімізге мұражатымыз жетіп барышы жардам берасыз. Құда қаласы. Бірінші мұражатымыз, хан ұлтымасымыз, шы президент администрациясыды. Сардар Мұзақов, Камылжан Алламжанов, и президентіміз. Алламжанов, и сенат, анақа райы. Танзила Нарбаева. Tamamlanacak bolada. Gender tengliği bu ayolla farzandla küçükte kovattı. Bir özilen küçükten korsetiyle, senatte hem küçüğünü korsetiyle. Ne gel ki? Öz aslında madrasat kıladığım aile mahsudik. Aile mahsudik. Ama fakat sizlerden atılmaz. Her kıl boktanlarla uydurma ana kadar cevaplardan yapıp yuvar yaptık bizim müracaatlarımızı. Şu meselede, şu meselede bir tane sen etmen. Bizden ayrım hakimle, kovus içindeki hakimle, rahbarla, müracaatçını, murojaat qilganini, haqiqat uchun kurashganini, o'sha bir har xil fitnalar qilib, bosimlar qilib, men o'zim shohidi bo'ldimki, murojaat chiqqanini 15 sutka qamab qo'ygani, yo'lga chiqayotganda avtobusga chiqib qamab qo'yayotganlarini unga chek qo'yinglar, baraka topkinglar. Bular dardi bo'lmasa, bularning dardini eshitmasanglar, agar bundan qochsanglar, qochib qutula olmaysizlar. Bularni rozi qilasizlar, uylarini buzgansizlar, uylarini olib bermaguncha, kompensatsiyasini to'lamaguncha bir gün ham uxlamaysizlar. Yana bitta narsa aytib qo'yay. Yana ko'pchilik ijtimoiy tarmoqda olim aka nimaga YouTube kanali ochdi? Nimaga murojaatchilarni qabul qilyapti deganga men yana bitta narsa qilaman. Men deputat sifatida oddiy xalq meni saylagan. Men pul evasiga yo ani sizlarni men YouTube ga chiqqangan evasiga men bir so'm ham olmayman. Sizlardan hammi, boshqadan ham shu haqda yo agar shuni ham bir yoritib o'zingiz aytib ketinglar. Men tekinga pisobullar xizmat qilaman. Bu to'g'risida gap bo'lishi mumkin emas. Hech bir unaqa to'g'risida suhbat ham bo'lgani yo'q, boshqa ham bo'lgan. Faqat vijdonan, bu yoq vijdonan o'zi ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rinib turibdi-ku. Vijdonligi, xalqqa yordam qilayotganini ko'rib bizdan oldin ham bitta ikkitasiga yordam bergan ekan. To'ppa to'g'ri. Uchta uysiz odam o'sha hokimiyatda boshqa o'zini yoqormoqchi edi. U 2009-yildan beri yurgan ekan. Men mandatimni oldimda agar deputat bo'lib meni xalq sayladimi, shuni uyli qilmasam men deputatlik mandatimni otib yuboraman dedim. O'sha uchta insonni uyli joyli qildik. Birinchi to'lovini ham tadbirkor sifatida 16 million 600 o'zim to'ladim va hozirgi kreditlarni men o'zim to'lab kelyapman. Negaki, ular Novoyxonada yashab kelyotgan ekan. Men tadbirkorman. Tadbirkorga prezidentimiz shunaqa imkoniyat berdi. Biz ham tadbirkorlar qaytarishimiz kerak, sahiy bo'lishimiz kerak. Ana shuning uchun sizlarni ham ishingizlar xudo xolisi ijobiy hal bo'lishiga men ishonib qolaman. Buni hozirgi har bitta ijtimoiy tarmoqda chiqilayotgan narsalar oldin prezidentga yetib bormasdi, filtr bor edi, o'sha administratsiya tozalandi. Administratsiyaga yangi rahbar Sardor Umurzoqov, Komiljon Allamjonov, Shavkat Muromonov shunaqa topshiriq berdiki, har bitta ijtimoiy tarmoqdagi chiqayotganga ijobiy shu hal bo'lib menga doklad qilmaguncha o'sha ishlamayotgan mulozim ayri byurokratlarni ishdan olib butun O'zbekistonga ko'rsatib sharmandalarcha qaydaysan deyaptilar. O'sha uchun sizlarga yana shansinglar bor. Jizzax tuman o'sha G'allaro hokimiyatida va hokim yordamchisiga budjetdan prezidentimiz pul ajratib, hokimni yordamchisi 15 ta bo'lsa ham, yana hokim yordamchisini ishga oldilar. O'sha sizlarga o'xshagan ishsizlarni, muammosi borlarni o hokimiyat kabinetida o'tirmas, uyma yurib sizlarni ishlarini hal qilish kerak, ob yurib ishlarini hal qilish kerak. Mana yana shularni eshitib olaylik. Hokim yordamchilarining bu primoy vazifasi. Lekin aytayapsizki, baribir hali bor-a byurokratizm. Byurokratizm hali u yerda shunday to'liq turibdi. Mustahkam qoya. Endi hech kim shaxsiy etmagan anaqasi bo'yicha papkangizni ko'rib turman, ochib ham o'tirmay, kim kimlarga murojaat qildingiz? Qatti javobi ham yo'q. O'shani birma-bir ayting. Hokimga murojaat etganmiz? Murojaat qilganman. Hokim yordamchisiga murojaat etganmiz? Mahalla. Mahalla umuman bizga dushmanlik qilyapti. U noroziman men mahalla. Iya, ana. O'sha kecha fitna uyushtirib, men borimdan ayrilganim yetmaganda men hozir akukalamayman. Ha, ular hokimiyatni topshirig'ini bajaratdi. Hozir o'sha uchun mahalla raisini, deputatlarni xalq saylash kerak va hokimiyat tarafdan hokimlarga ishlaydigan oqsoqollarni, deputatlarni hammasini olib tashlash kerak. Biz xalqqa himoya qilishimiz kerak. Mana noto'g'ri yo'ldan ketganlar hammasi. Aytib bering. Hammasi bor. Men uyim buzilishdan oldin mahalla raisi bo'lgan chiqib, men yer olishga haqli ekanligimni bilgan. Lekin shu qog'ozni men kecha yaqinda topib oldim. Ha, sizga yer berilishi uchun yashirib kelgan bo'ldi. Yashirib kelgan. O'shani topdingiz hujjat. Yana keyingi dalillarni ayting. Yana dalillar menga yer berish xohlasam hisob-kitob qilgan holda
o şey kurulayken üylerden nabatsız üyü veremez degen katları hem var. Yani sizin üyünüzü büzgenden giyen nabatsız üyü veriliş gerek. Ne tolke bu kogazlar. Ondan üyün büzgeşeke dair çıkanak hücreti ümumi bölümden ben daha prokuratörüge yazmam cevabını alamıyorum. Bana şimdi eşliyle yer veriş bu içeyim. Mahallanı uca anaka aslında uca anaka kararı varken va sizlarga birinchi o'chirt o'sha uy qurilayotgandan ham uy berishganiga yana qanaqa dalillaringiz bor? Shular nega bekitilyapti? Значит, bitta korrupsiya alomati hidi kelyapti bu yerda. Korrupsiya qarang, bu yerda ko'chamizda 13 ta uy buzilishga ko'rsatilganda, lekin 12 tasi buzilgan. Bularga bizga uy buzilganlarga deb yer ajratilgan. Bu yerda ko'rsatilgan 26 ta uchastka ko'rsatilgan, lekin bu yerda kam 80 90 ta uchastka tarqatildi. Ana. İçida uyu buzilmagan, lekin uyu buzilar deb hujjat uchastka olganlar ham bor. Lekin faktik men uyim buzildi, lekin ko'chada. Hurmatli Bosh prokuratura, mana Nurmatilla Yo'ldosh, mana sizga ish. Sizga juda ish, korrupsiya. Yer oluvchi, yeri uyu buzilgan odamlar ro'yxati shakllantirib, uyu buzilganlarga birinchi bir qaror ber, qaror chiqib, bular olish o'rniga karordan tashqari uy joyi bor odamlar ham olgan deyapsiz, to'g'rimi? Bittalar emas, to'rttalar olgan. Ana, to'rttalar. Mana sizni haqqingizni, ko'chada yurishingizni, bolalaringizni sarson bo'lishini mana tepadagi xalqqa norozi qilayotgan mulozimlar bir kun ham ishlashga haqqi yo'q. Hurmatli Sardor Muzoqov, xuddi shunaqa hokimlarni, hokim yordamchilarini, o'sha yerni talon-toroj qilayotgan oqsoqollarni hammasini xuddi kechidagidek sharmandalarcha chiqarib jazo bermasangiz, boshqa hokimlarning ko'zi ochilmaydi. Kechiga 5 ta hokimni olganingiz, bu ibrat bo'lmayapti ayrim hokimlarga. Mana bizani Qibray tuman hokimi tanqid qilib chiqamiz. Mana yo'l nima bo'lmayapti? Mana nega uysiz deb Qibray tuman hokimi Mirag'zamga chiqaman, Zoir Toyirovichga chiqaman. Ular qabul to'g'ri qabul qiladi. Yo'q, olamaki siz menga hokimiyatga yordam qilyapsiz. Prezidentimizni ko'zi yuzi bo'lyapsiz. Shu insonlarni olib kelib bizga oyog'imiz yetmagan, biz ularni dardini bilmagan, yo oriyat qilib o'tirgan odamlarni siz deputat yurib topib, ularni rozi qilyapsiz. Otangizga rahmat deb, mana kecha ko'p joylar yo'lla qilindi. Uysizlar uylar berildi. Uy yonib ketgan, tomi yopolmaganligi o'sha Zoir Toyirovich kelib Mirag'zam anaqani ko'rdingizmi? YouTube'ga qo'ydim, Olim Sulaymonov. O'shatdi, men kuzatib o'tirdim. Ana shou qilmalaring dedim. Xalq aldamalaring dedim. Qaysi joyga borsa shu bitta xalq norozi bo'lib kelyapti. Xalq qabulxonasiga ham, prezident anaqasiga ham shu odam nimaga har gal kelyapti? Shu savolni bir o'rganib ko'ringlar dedim-da. Men o'sha yerda deputat sifatida Zoir Toyirovich Qibray tuman hokimini realni qilyotganini men o'zim tekshirdim. Nimaga? O'tdi xalq qabulxonasi qildikdi. Men o'sha yerda deputat sifatida o'tirdim. Uysizlar uy olish kerak. Adolat izlab yillab yuribdi. Uy yonib ketganlar. Anaqa remontga o'sha fojia bo'lgan, o'shalarga tomini, uyini remont qilib berishi, keyin bolasini uylantirmayotganlarga sepini, ana devonni, o'sha to'yxonasini gaplashib berildi. Mana shunaqa ishlash kerak. Prezident komandasi xuddi shunday ishlash kerak. Lekin prezidentni siyosatiga qarshi bo'lib, mana bunaqa insonlarni uysiz qoldirib, bularni haqqini bermay, bularni kompensatsiyasini bermay, yerini bermaydigan hokimlar bir kun ham ishlashga haqqi yo'q. Mana shu qog'ozlarni men hammasini mana 97 qaror bilan tanishdim, prezident 56 anaqa farmonlar bilan tanishib chiqdim. Mana shu farmonlar bilan tanishib chiqmasimdan oldin men ham xuddi shu fikrda edim. Prezident o'zi berdi aybdor degan fikrlarga ham bordim, to'g'risi. Ha, sizda bir gumonlar bo'ldi, lekin kechigidan keyin nima uchun prezident meni uyimni buzadi-yu, meni bunday qilib bu konstitutsiyada ham himoyalangan. Men oddiy fuqaro bo'lsam, nima uchun meni prezident himoya qilmaydi? Bular prezident himoya qiladi deb, nima uchun meni uyimni buzish davlatga kerak bo'ldi, prezidentimizga kerak bo'ldi degan fikrlarga ham bordim. Endi mana shu butun O'zbekiston fuqarosi eshitib qo'ysin. Bu gumonni prezident siyosati to'g'riligini, boshqasini gumon keltirib, prezident nomidan kelib, bu prezident aytyapti deb buzayotgan hokimmi, o'zi bir kun ishlashga haqqi yo'q. Birinchidan prezidentimiz 100 marta aytdilar, "Ey, men senga uyini buzdiganim yo'q. Kompensatsiyasini to'lab ber. Uyini rozi qilgin." Rozi qil degan. Shu uyini buzsang qanaqa chirillaydi? Sen o'zingni uyini buzdidilar. Mana mashinaning ahvoliga o'xshab 17 yildan 22 yilgacha uysiz yurgan, ana nekigin bilasan. Ana shuning uchun prezidentimizga sizlar ishoninglar.
prezidentimiz hiç qanaqa xalqqa qarshi emaslar, lekin prezidentni xalqqa prezidentga qarshi qo'yotgan hokimlar agar shunaqa degan bo'lsa, 1 minut ham ishlashga haqqi yo'q. Sardar Umurzoqov, Komiljon Allamjonov va shaxsan prezidentga men murojaat qilaman. Bularni ishonchsizlikka, bularga o'xshagan ishonchsizlikka olib kelyotgan prezidentimiz buzgin degan hokimni o'zi 1 minut ishlashga haqqi yo'q. Qo'shmamiz ham haligacha bu bilan qarorlar bilan, qonunlar bilan tanishib chiqmagan qo'shmamiz haligacha prezidentdan norozi. O'tdigilar. Ana endi u yoqqa ham tushuntirish ishi olib borilishi kerak. Hozir uyi buzilganlardan nechtasiga uchastka berildi, nechtasini rozi qilindi, nechtasi norozi hozir. Mana siz hisobida sizga o'xshagan odamlarni ham rozi qilish kerak. Endi shu rozimi degan joyiga, endi prezident rozi qil degan joyiga men manday tushunamanda, mana shunday tushunaman. Prezident rozi qil degan joyi bu misol uchun uyim buzildimi, har tomonlama kelishuv asosida bo'lib, rozi qilish kerak. Hujjatlar joyida bo'lib, uyim buzilsa, men rozi bo'lsam, bu rozi tushunadi. Lekin sen rostmi deb kelib, aldab qo'l qo'ydiryapsan, buzib tashlash, u rozi emas. Muttahamlik bo'ladi u. Muttahamlik. Prezidentni nomidan xalqqa aldab, xalqqa noroziligini olib kelayotgan odam bo'ladi. Endi siz hozir odamlarning fikri buzilmasin-da, siz prezidentga ishongan ana qog'ozlar o'qib qarorlar. Shuni gapiringda. Qarorlar. Odamlar boshqa tushunchaga kelmasin-da. 97-chi qarorni o'qib chiqdim. Prezident 5609 qarorlarini o'qib chiqdim. Hammasini o'qib chiqdim-da, yo'q. Unaqa emasligini. Prezidentimiz unaqa topshiriq bermaydi. Unaqa topshiriq bermaydi. Lekin davlat ixtiyoriga o'tish uchun, aeroport qurish uchun, yo anaqa davlat ixtiyoriga o'tishdan oldin prezidentimiz aytgan hokimga, hokimlarning hammasiga uyini buzishdan oldin xalqqa rozi qil, uysiz qolmasin, ko'chada qolmasin, keyin xalqqa rozi qilib, keyin buzgin deyilgan. Prezidentimiz hech qachon bunaqa topshiriq bermaydi. Bekor bo'lib ketdi degan vazlarni ham qildi. 97-chi qaror ham hurmatli mutasaddi davlat ishidagilar, men oddiy fuqaroman, oddiy dehqon bo'laman, lekin men bitta narsani bilaman, bu 97-chi qaror bekor bo'lmagan. Yanada takomillashtirish uchun, boynagi xatolar bo'lmaslik uchun 9 bir-biriga ko'chirilgan. Men shunday tushundim. Lekin 97 bekor bo'lib ketdi deb, mayli 9 bir-birda ham tanib chiq, lekin 9 bir-birda ham uy buzilsa yer berilmasin, ko'chada qolsin degan joyi yo'q. Degan joyi yo'q. Yo'q, unaqa joyi yo'q. Sinos o'zi, sizning uyingizda sinosga nimaga tushgan? Mana hozir ko'p eshituvchilar anaqa biz o'zining haqqini to'g'ri bilsin-da, hamma endi haq ekanman deb ketavermaydi. O'sha sinos nima uchun tushirilgan? Mana mashina jamoat bilish kerak. Nimaga sizni o'sha 17 yil kelib sinosga tushdi, uyingiz buzildi va atrofingizdagi uylar nimaga buzildi? Prezidentni buyrug'i bu, kam ta'minlangan oilalarga arzon dom quringlar deb keldi birinchi. Uy quyib berish maqsadida sizlarni joyinglar buzildi. Ko'p joyda egallab o'tiribsizlar, ko'p joyga kam oila ketadi, biz esa shu ko'p joyga ko'p oila ketkiziramiz. Maqsad buyrug'i deb keldi. To'xtang. Maqsadni to'xtang. To'xtang. Odamlar tushunish kerak. Prezidentimiz uysizlikni yo'q qilish uchun, uy qurish uchun o'sha joydan joy ajratilgan uy qurib berib, uysizlarni uy qilgin deb. Uyi borlarni uysiz qilgin deb qaror chiqmagan u. Ana to'g'ri, to'g'ri tushundinglarmi? Shuni xalqimizga tushuntirimiz kerak. Iloji bo'lsa hamma like bosib, shu yuqoridagi mulozimlarga chiqishgacha Olim Sulaymon YouTube kanaliga a'zo bo'linglar-da, like'larni bosib turinglar. Nimagaki men prezident komandasidagi odam bunaqa norozi odamlarni rozi qilish uchun mashaqqa keldim. Xalqqa noroziligini ko'tarish emas, xalqqa rozi qilish, rozi bo'lgan insonlarni ko'paytirishimiz kerak va murojaatingizni endi prezidentimizga Sardor Umurzoqovga qo'rqmasdan ayting. Qisqa lo'nda talabingiz, maqsadingiz. Murojaat qildim, lekin hech murojaatlarim to'g'risi tekst joylarga yetib bormayapti. Boynayim aytmana, Xudo xolasi endi yetib boradi degan umiddaman. Chunki kechagi voqealardan keyin mana bo'layotgan tozalashlardan keyin bizda to'g'ri umid yo'q edi uje. Yana uyg'ondi. Kecha o'sha hokimlarni olib tashlagandan keyin, prezident administratsiyasi tozalangandan keyin sizda ishonch bo'yapti, endi bu prezidentimizga yetib boradi. Albatta, ijtimoiy tarmoq hammasi kuzatib borilyapti. Bu uchun juda juda xohlayman. Mayli, prezident biz ham sizni uyli bo'lishingizni xohlaymiz. Rahmat. Butun O'zbekiston xalqi. Rahmat. Qani endi kelinim ham, bolalar to'g'risida boshqa bo'yicha gapiringlar. Farzandlaringiz qanaqa qiyinchilik ko'rilyapti o'qishi bo'yicha? Ularning qiyinchiligini hech narsa taqqoslolmaydi. Eshting. Konstitutsiyada har bitta farzand o'qish, ta'lim olish uchun mas'ul. Endi farzandlaringiz bilan ko'chada yig'lab, "Meni uyimni buzgan odamni yomon ko'raman" deb chiqyapti. Nimaga o'sha hokim mulozimlar uylarni buzishdan oldin sizlarni rozi qilib, uyli joyli qilsa yaxshi bo'lardi. Maqsadga muvofiq bo'lardi.
biz farzandlarimiz bilan 8 ta joyga ko'chdik. O'sha shu daraja qiynalib ketdi. Shu uyimiz buzilgan vaqtda kichkina o'g'lim endi dunyoga kelgandi. Shu uydan shunday chiqib ketsak, roddomga bordik. O'sha gapiraveringmi? Gapiraver. Gapirib berasiz. Ha, shu tug'ruqxonaga bordik. Shu uydan buzilayotgan uyimizdan tug'ruqxonaga borib, kichkina o'g'limni tuqqanman. 3 gundan keyin qaytib kelishimga uy yo'q. Men kiritgan uyim yo'q. Kelib, farzandimdan kelib. Ha, chaqaloq bilan kiritgan uyim yo'q-da mening. Bitta xona qolib tursin deb xudoning zorini qildik yo'q-da. Bunaymi zo'rma. Yo'q, shunday tekislab buzib tashabdi. O'qimishligingizni, sabrligingizni va birovlarga tuhmat qilmasingizni va qattiq gapirmasingiz uchun men keldim. Boya ham boshida aytdim, ko'pchilik santaj qilganlar kulayapti, santaj qilganlar uyayapti. Shunday. Oriyati yo'qlar, baqir chaqir qilganlar uyayapti de. Sizlarning uyingizlar buzilib 17 yildan beri sabr qilib kelib, endi noiloj. Noiloj. Noiloj shu internetga chiqib, shuni chiqaring deb o'zingiz kelyapsiz, shuni prezidentimizga yetkazish uchun. Men kecha ana bolalaringizni ko'rib yig'lavordim-da, mani ham nabiralarim bor, farzandlarim bor. Men issiq uyda o'tiribman de, uyim bor de. Bu inson uyi yo'g'idan jar somagan joyi qolmayapti. Farzandlari yig'lavotdi. Meni uyimni buzgan odamni men yomon ko'raman deb bola beg'ubordi, to'g'risini gapiradi. To'g'ri, to'g'ri. Bo'lishdan qat'iy nazar, uyini buzgan hokim bo'ladimi? Mulozim bo'ladimi? Oyog'i yerdan uzilgan bir valomat bo'ladimi? Shu farzandni ko'rib, men o'zimni nabiram farzandlarimni ko'rib yig'lavordim de. Shuning uchun sizlarni men bu murojaat qilib, mana shanba otdiq bo'lsa ham kelib, men shu nabiralarimga ham tushuntirdim. Shunday. Shu insonlarning bolalari bor ekan. Shuni ko'chada qolmasin. Hozir qish kelyapti, kuz kelyapti. Bular qattiq qoladi. Mana endi kvartira turishingiz uchun turmush o'rtog'ingiz siz pul topyapsizlar. Bolani o'qitish kerak. U kvartiradan bu kvartiraga yuribsizlar. Uyinglar bor bo'lib, kvartiraga yuribsizlar. Shu qiyinchiligingiz to'g'risida ham bir ozgina aytib o'tingda, xalqimiz to'g'ri tushunsin. Ya o kvartira ko'chib yashash u juda qiyin masala. Hech qaysi kvartira o'zingning oddiy loshvoq uyinga ham teng kelmaydi-da, to'g'risida. U topganimiz ham kvartirada farzandlarimiz birinchi kvartira ko'chganda farzandim endi 1 sinfga borgandi. O'sha vaqtda tinimsiz ko'chdik, 4 ta 5 ta joyga ko'chdik, u ilimsiz bo'lib qoldi. Harf tanilmayotgan bo'lib qoldi. Maktabga borishga qo'rqadigan bo'lib qoldi. Ko'chaverib yuraklari bezlab qoldi. Endi qarang-da, men mana shuni bitta tushuntirish beraman. O'zini tug'ilgan o'sgan joyidan maktabini, birga o'qiyotgan o'qituvchisini, bolalarini tanirdi. Shunday. Ular joy qidirib yana boshqa joyga borgandan keyin yana boshqa maktab. Boshqa maktab, boshqacha muhit. Boshqa psixologiya. Buni nimaga bolada qo'rquv o'zini bir kamsilganini sezadi. Shunday bo'lib qoldi. Ana shuning uchun men bor uzr, ko'zimdan yosh chiqib ketyapti, o'zimni zo'r qilib turibman. Negaki iloyim oramizda rahmdil mulozimlar, hokimlar shunday. Bizning atrofida dili pok, rahmdil insonlar ko'payishini men xohlayman va kim shu insonga hozir birinchi bo'lib labbay deb o'sha hozir bir tezlikda hozir kuz ertaga yong'irgarchilik qish kelyapti. Men vijdonim qabul qilmaganidan men bularni men qo'llayman. Meni xalq saylagan. Men ham kambag'al oddiy oiladan chiqqanman. Meni ham mashq qonam mashq ko'tta qilgan, otam shunaqa ko'tta qilgan. Men shularni o'zimnikidek, o'zimni fuqaram, o'zimni xalqimdek ko'raman. Butun O'zbekiston xalqini men yaxshi ko'raman. Qaysi millat bo'lishdan qat'iy nazar. O'zbek bo'ladim, qozoq bo'ladim, rus bo'ladim, ukrain bo'ladim, belarus bo'ladim. Men jonimni beraman. Ya всем обращаюсь, я всех нации очень уважаю. Это наши, это да, люди. Мы тоже уважаем. Да. Вместе жили, вместе учились да, с ними. Вместе учились, да. Да. За это, кто бы ни был, вот во главе нашего президента, да. Даже все сюда приезжают. Во время войны мы свой дом, свой это место давали людям. До сих пор помню. Мы из... Урматовый президент Шакат Мурамович Мазаев. Президент администрации Анакас Башлыга. Sardar Umurzoq prezident anaqasi Tanzila Kamolovna sizlarni kechagi ijtimoiy tarmoqlarda chiqishlaringiz, harakatlaringiz, nohaqlarga sizlar ham bee'tibor emasliklaringizni ko'rib, to'g'ridan to'g'ri sizlarga murojaat qila olmayman, ilojim yo'q. Baxtimizga mana olmagan bor ekan, olmagan tarmoqdan ijtimoiy tarmoqlardan topib kelib, mana sizlarga to'g'ridan to'g'ri murojaat ham iltimos, sizlardan iltimosnoma qilyapman. Mana shu
Yani 2017 yıl biz otakıken, 2019 yıl üyüm bozulgen, 2019 yıldan şu bugün gün geçe kvarterime kvarterası aslan bağı yürüyorduk. Yani 15. Mayden bir yağıge bizde ne yücay var, ne yaşayışka cay var. Ama baradıkın cay yok. Kompensasyon yok. Fırsatlar izin var. Kompensasyon yok. Bunlar rast vakıpta şeyken, bu yan bitti alakada mavzu oturttu. Bana kanun dairası da, bana kanun normallarda bana teşrif çıksalarınız, kolunda farklı kağızlar var. Bu yüzden bana çünvalazlar. Lakin tek işte caylarga bari müracaat kıl yapman. Şu müracaat kılışımdan aldım ben sizge bitti, sizlerge bitti nasıl çündürme etmişman. Biz konstitüsyonu hürmet kılamız. Özbekistan fukarasımız. Ayalımam Özbekistan fukarası. Kanuni ama hücretlerimiz cay cay idi. Lakin konstitüsyonu biz Özbekistan boyunca şu Özbekistan konstitüsyonu amacı da bir kıl deyip düşünemiz. Lakin bana şimdi arızalarımız var. Misal için tümenge arıza bilen çıksak şu bitti kağız, bitti muamma. Uyer başkaça, velayet başkaça, respublika başkaça. Onun kanun normalarına doğru kimi yaptı. Sizlerden ıltımas kıl etken cahim, tek işte mutasadlarına müracaat kılıp borganımızda, bizim müracaatımız tolalı geçe, dalili aşağılarına, kanunlarına suyanıp, o şehirdeki nima deydi, guvah, konu koşunu var, başkalar var, o şeyler asasında görüp çıkışını haklar yedik. Oşak tekişli mutasadlı kadınlar özünü düşünçesinden kip çıkıp cevap vermesin. Biz bu yerde nima deydi? Bitti düşünçesinden kip çıkıp cevap. Bu yerde insan tağdırı, bitti aile tağdırı hakkıda gelip gidiyordu. Lakin hiç kim oylama yaptı ki bunlar, biz Kore'ten sarsan gelçelik hiç nasıl ki almıştırmayız. Ne güzel şu, şu özümüz tokulup özken vatanda mecburiyet sarsan bu yürüyüşümüz gerek. Bitti aşıp ki burada özünün düşünçesinden kip çıkan yani cevaplar, kanun kaydalar için. Konstitüsyonu hürmet kılamız. Şimdi yetib aldık. Qallaral tuman hakimligi mana şu uyimiz buzilishiga alaqadar bo'lgan her bir mutasaddi mahalladan başlab o'sha hokimgacha biz norozimiz. Biz norozimiz. Iltimos bizni ishimizni men birovni yomon ko'rsatmoqchi yoki hokimni ham yomon ko'rsatmoqchiman. Balkim hokim xabari yo'q, xabari bor. Hokimdan 100% xabari bor. Faqat hokim menga bitta gap aytgan, bu narsani men tushunmayman. Az senga bir nima deb qo'ysam, keyin sen shuni yopishib olasan. To'xta deb mutaxassis chaqiradi, mutaxassis tushunchasini kelib javob beraveradi. Bu qonun qoidalardan tashqari o'rtada fitnalar ham bor-da. Endi yarashmaydi. Davlat xodimlariga o'rtada fitna qilish yarashmaydi. To'g'ri ham kelmaydi. Xalqni rozi qilish kerak, xalqni norozi emas, xalqni rozi qilish kerak. Uyi buzildimi, kompensatsiyasi va joy berilish kerak. Bu konstitutsiyada belgilab qo'yilgan. Bu narsani kuyib pishib hozir boshqalarga ham bu ibrat bo'lsin. Buzishdan oldin kompensatsiyalarni to'lab qo'ysin, uylarni bersin. Issiqqina uylarda o'tiruvdinglar farzandlaringizlar bilan. Shunday. Muammomiz yo'q edi. Mana endi qonun qoidalari bilan ham aslida tanishib chiqdim. Daje snosni o'zi yo'q ekan. 12 ta uy buzilgan bo'lsa, bittasi 97-chi qarorga tushyapti, qolgani tushmayapti. Qolgani tushmayapti. Lekin bu to'g'risida men prokuraturaga arza tashlaganman. Oxirgi arizam 8 avgustni tashlaganman, mana haligacha javob yo'q. Kecha bundan 2 kun oldin bordim, men javob ola olmadim. Sizlardan shu qilayotgan iltimosim qonun doirasida ko'rilsin-da, bizlarda talabimiz bajarilib, mana nohaqliklarga, boshqasiga, hammasiga chidab, endi bundan buyoqqa chidolmaymiz bizlar. Endi boshda bitta tushuncha berilik, ko'pchilik bilmaydi. 17 yildan beri bularning uyi buzilgan, bular qatoridagi uylar buzilgandi, uysiz yuribdi. Snos puli to'lanmagan, boshqa joydan uchastka yer berilmagan. Yordam puli berilmagan, hozir bular bolalarim bilan farzandlarim bilan ko'chada sarson kvartirama kvartira yurishibdi. Va ijtimoiy tarmoqda ham ana kuni o'sha mablag' tarafidan boshqa tarafdan ko'chada qolganliklarni ham bu Tansila Narbayeva eshitsin bu narsani. O'sha ayrim o'sha mulozimlar eshitsin bu narsani, negaki suyakka kelib taqaldi. Bularga ham kerak emas, mana bu YouTube kanaliga chiqaring. Shunday. To'g'ri. Shani, qadri o'zlari aytyapti, men chiqarmasga prezidentimizga yetkazish uchun chiqarib bering deb menga iltimos qilishyapti. Men ham ulusdan hech qanday g'arazli joyim yo'q, boshqa joyim yo'q. Xalqni rozi qilinglar. Bo'lmasa kechagi prezidentimiz Sardor Umurzoqovdek 5 ta hokimga o'xshab hammanglar uchib ketasizlar. Ishlamasanglar aytinglar, mutaxassis bo'lmasanglar bo'shatinglar. Yoshlarga beringlar. Hani 5 ta diplomi bo'lib byurokrat emas, xalqni rozi qiladigan xalqparvar insonlar o'sha hokimiyatda o'sha mulozimda ishlash kerak. Shunday. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapsiz, mana konstitutsiya
Bayan ayı tutmuyor yukarıda. Konstitüsyon Özbekistan boyunca şu bir xil. Lekin mana ijtimoiy tarmoqda ko'ryapsiz, Samarqand muammolari hal qilyapti. Masalan, erkin Erkinjon Turdiyev zo'r ishlayapti. Xuddi shu kishidagi diplom, shu kishidagi tushuncha hammasi bor-ku bularda. Nima uchun bunday bo'ladi? Konstitutsiyani bir xilligini, tengligini ta'minlab berishiga mana shu rahbarlardan iltimos qilaman. Faqat poytaxtda emas, tumanlarda ham shu konstitutsiya insonning huquqi himoyalanishi kerak. Shunday to'g'ri. Qiynalganlar. Çünkü bana prezident qabulxonasiga bordim, viloyat hokimiga bordim. Menga mayli, haqimni talab qilyapman, tortishyapman, o'zimni tushunchamdan kelib, mana ularni o'qiyapman. O'zi bo'yotgani yo'q, yuraklari sizni. Men tamam bo'ldim o'zi. Sog'ligim ketdi. Shu yerda bitta gapni qistirib o'tishim kerak. Mana biz viloyat hokimiyatiga borib turganmizda bitta xuddi bizga o'xshagan bechara keldi. O'zimiz undan battar ahvoldan. Uni ham uyi buzilgan ekanda, lekin bolalar 10 yosh, 12 yosh, ikkita o'g'limni yetalab olibdi. Bolalar maktabga bormas ekan. Ana maktabga bormas. Yo'q, bilmas ekan. O'zi ham cho'p qidirib uyma-uy yuribdi. Cho'pon ekan. O'zi ham savodsizda, hech narsa. Sizlar hozir mana shu qiyin ahvolda bo'lib turib, shularga o'zi rahimingizga kelyapti. Yo'q, ularga rahmimiz kelyapti. Hozir berdiyapti-da. Ha, ariza ham yozolmayapti hatto. Yo'q. Ana endi mana ana shunaqalar qiynalsa sodir bo'lyapti. Bu fakt bu. Sodir umrzam faqat sizni qo'lingizdan kelyapti, hozir dan vreme. Kecha chiqdingizdan keyin faqat sizga umid qilyapman. Bilaman, prezident bu narsalar bo'lishini xohlamaydi. Umuman yuqoridagilar hech qaysi xohlamaydi. Prezidentga ishonganingiz uchun, Sardor Umrzoq ishonganingiz uchun shudga keldingiz, to'g'rimi? Shunday to'g'ri. Siz qattiq-qattiq qo'rqmay gapiravering. Endi qo'rq-qo'rq bo'ldi, to'g'risi. Qo'rqitdi ham, vaqtida qo'rqitdi ham. Ha, ta'sir bosimda ham bo'ldi. Hamma narsa boshimizdan o'tib bo'ldi. Endi ulardan o'tib keldinglar poytaxtga. Xudo xolasa shunday. Umid bilan siz bilan Olmakan o'ziga aytaman. Olmakan 2 metr arqamdan ham bordim. Nima? 2 metr arqamdan ham bordim. 2 metr arqam uchidan bordingiz, o'zingiz osib olasiz. Faqat yo, rosa ana bu qiynalib ketdik-da. Yig'lama. Yo, birinchi uy buzilgan yili Olmaka sog'lig'ini yo'qotib, qattiq asabiylashib stressga tushdi-da. Xudo xolasa o'zgarish bo'yapti. Xudo xolasa. Men ishonaman. Shunday. Muzoqib ishonaman. O'shanda bo'lgan kuni avro o'zgardi. Shunday. Odamlarning kayfiyati ham o'zgardi. Bildingmi? Bir qora tuman o'tib ketdi deb bir yorug' quyoshli chiqdi. Shunday. Allohim shunday bo'lsin. Endi kurashaman deb keldim, to'g'ri. Endi siz yo'qotadigan narsangiz yo'q. Biz baxtimizga siz uchradingiz. Siz olmaga rahmat sizga. Shunday kecha ana yozganlaringiz o'qib shunaqangi xursand bolalarimizni aytding. Shunaqangi xursand bo'ladi. Bizning endi uyimiz bo'ladimi? Bizning o'zimiz uyimiz qachon ko'chamiz ekan, aya? Deb shunaqangi intiq bo'ladi ular. Xudo xolasa, o'sha uy-joylarga o'tganinglarni, prezidentimiz farmoyishi bajarilganini butun O'zbekiston xalqiga ko'rsatamiz va butun O'zbekiston xalqi ishonsin. Negaki, uyinglar buzilgan, sizlar konstitutsiya himoyalanish kerak, kompensatsiya to'lanish kerak. Yashab turgan uylarni yo'q qilgan albatta qurib berish kerak, yo'qmiz olib berish kerak, kompensatsiyasini to'lab berish kerak, yo yer uchastkasini berish kerak. Sizlarni rozi qilish kerak. Va'da qilgan yer uchastkasini bersa bo'ldi edi, men qurishga ham tayyor edim. Hamma narsaga tayyor edik bizlar. Oldim, sement oldim, qurishga kerak tunuka material oldim. Aytgancha, oldingi perdachada sizga yer beramiz degandan keyin shipir-pipirlar ham olib, o'sha qurishga tayyorlandingiz. A, yer ham yo'q, pul ham yo'q, hech narsa yo'q. 100% tayyorlandi, qurilish anaqa, hamma narsa olganmiz. Tunuka sementim shunday yo'q edi. Shipirni majbur sotdim. Olgan mahsulotlarning yarimidan narxidan ham pastga sotib, kvartiraga to'ladim. Qara, qonunda bor ekan, 2 yil uy buzilgan odam kvartirani ta'minlash kerak ekan bizga. Men borsam aytadi, shartnoma olib ber. A shartnoma kvartiralar hozir dan vreme 2 million so'm, lekin 2 millionga shartnoma tuzmas ekan, 300 ming so'mga shartnoma tuzar ekan. Lekin 2 million berish kerak. Endi sizlarni dardinglarni men eshitdim. Mana butun eshituvchilar iloji boricha like bosinglar, bu prezidentimizga Sardor Umrzoqovga yetib berishga yordam qilinglar. Bizani yurtdoshimiz, bizani xalqimiz o'sha adolat, haqiqat o'rnatilgan yurt. Biz ochlikka ham chidaymiz. Shunday. Ochlikka ham chidaymiz. Lekin adolatsizlikka chidamaymiz. Bu prezidentimizning gapi shu uchun. Shunday. Prezidentimizga ishonib kelganingizlar uchun ishonchingizlar hech qachon so'nmasin. Biz deputatlar, xalq deputati, sizlar saylagan deputatlar sizlarni doim himoyalaydi bo'lamiz. Albatta o'sha uylarga kirib, farzandlaringizni duosini, o'sha ota-onalaringizni duosini, sizlarni duolaringizni olib, xudo xolasa prezidentimiz mana hojiliga borib, hoji ota bo'lib keldi. Endi kecha kelganlarda aytdilar, "Men dedi, balomati salomat bo'ladimi? Men hech kim ayamman. Men hoj safariga borib, Allohga so'z berib keldim" dedilar.
Halkım tinchligi uchun, xalqqa rozi qilish uchun. Endi oldingi narsalar yo'q. Men xalqimni tanlayman, Allohni tanlayman dedilar. Ilohim bu hojga borib kelganlardan keyin yosharib ham yuzlari ham tinniq bo'lib keldilar. U prezident administratsiyasi hammasi hojga bor. Bu degani xudo xolisi ijobat bo'ladi. Albatta. Xalqimizni rozi qiladi. Bizga kelgan shu narsa bo'lgandan keyin vatan uchun, prezidentimiz uchun kerak bo'lsa jonimizni ham beramiz. Albatta. Siz mart insonligingizni bilib turibman. Şey, farzandlaringiz ham nima deydi? Menga prezident uy berdi deydi. Prezident yordam qildi deydi. Ertaga o'sha Milliy gvardiyada, ichki ishlarda, davlat xavfsizligida o'sha O'zbekiston armiyasida xizmat qilishadi. O'zbekistonni prezidentimiz himoya qiladi. Albatta. O'g'lim tug'ilganda niyat qilib bayroq oldim. Shu o'g'lim katta bo'lsa, shu bayroqni, shu vatan uchun ko'tarsin deb niyat qilib olganman-da. Hozir ko'cha-ko'cha hech narsa qolmadi, lekin bayrog'im turibdi. Bayroq turibdimi? O'zbekiston bayrog'i prezidentimizni hammamiz qo'llaymiz. Turibdi. Yig'lamang. Erkak kishi o'zi uchta narsaga yig'laydi-da. Ota-onasi o'lganda yig'laydi. Makkaga borganda yig'laydi. Uchinchisi adolatsizlik bo'lgandan keyin erkagi yig'lagani bu uji ichida bo'lmas. Ana shuning uchun men ham yig'lab turaman. Onamni eslayman. Hojga olib boray deb yig'layman shularni. Shu onam rahmatli bo'lib ketdilar. 7 yetim uylantirdik. Bizani otasiz katta qildilar. Lekin halol katta qildilar. Halol inson bo'ldik. Shu uchun men shu onam o'lganda, otam o'lganda yig'ladim. Xudo xolasa mana sizlarni ham ko'rib yig'lab yuboryapman. Lekin xudo xolasa hojga borganda o'sha Makka tillalarini ko'zimga surib, onam uchun, dadam uchun, o'zim uchun hojga borib kelaman va boshqa butun O'zbekiston hamma xalqini o'sha dinimizga, o'zimizni mentalitetimizga, vijdonimizga va prezidentimiz chiqargan qarorlarni ijrosini ta'minlash bo'yicha biz hammamiz birlashishimiz kerak. Mana shu sizlarni mana shu qiyin ahvolga tushganinglar ham mana bizani aka-uka tutinishimizga, vatanga ishonch, prezidentimizga ishonch, bitta komanda bo'lishga yig'iladi. Siz hozir butun tumaningizni hammasini ongini tozalang. Prezidentimiz bizani eshitibdi, bizani qabul qilibdi. Bizani murojaatimiz orqali uyli joyli bo'ldik va sizga o'xshagan o'sha adolat qidirib yurgan siz orqali o'sha mahalladoshlaringiz ham uyli joyli kompensatsiyali bilan o'sha adolat haqiqatga erishish uchun mana shu kelgan xizmatingizga o'sha siz sababchi bo'lasiz. Shunday, to'g'ri. Lekin hech kim uysiz qolmasin ekan. Uysizlik mana uyda yashab turib birdaniga kvartiraga tushib qolish shunaqa shokka tushib qoladi odam. Odam shokka do'zax ekan. Birinchidan siz kimgadir dolzim bo'lasiz. Dolzim. Oy bir pasda o'tib ketadi. Kvartira qari 300-500 dollar berish kerak. Bolalarni yig'izish kerak, pul topish kerak. A bu mablag'i topishi o'zi qiyin. Hozir sizlar sinish ahvolida, cho'kish ahvolida qiynalib qolgansizlar, umidsizlikka tushib qolgansizlar. Lekin umidingizni umidsizlikka tushmang. Biz xudo xolasa albatta mana shu ijobiy hal bo'lmaguncha biz tinib tinchimaymiz. Allohim. Endi bitta oyim duosi bor-da. Men shuni aytsam. Mayli, xo'p. Qo'lingizni oching, hammanglar. Ilohim, onamni bitta yaxshi duosi bor, mana shu yaxshi insonlarga qilaman. Gapirsangiz gapingiz yarasin. Kiysangiz kiyimingiz yarasin. Odamlar pul qidirib yursa, bizani pul qo'llab yursin. O'sha savob ishlar uchun. Shu pulni farzandlarimni uylantirish, bakonbol vatanparvar bo'lish uchun, o'sha o'stirib uylantirish uchun, uyli joyli qilish uchun, hojlarga borish uchun shu pullar xizmat qilsin. Yuzimizdan doim nur tonib tursin. Prezidentimiz omon bo'lsin. Prezidentimiz bor ekan, adolat haqiqat bor. Shuning uchun yurtboshimiz umrlari uzoq bo'lsin, vatanimiz tinch bo'lsin va hammamiz o'sha hojilarga borib kelish nasib qilsin. Nasib qilsin. Allohim. Akbar. Rahmat sizga olim aka. Sizga o'xshagan deputatlarimiz ko'paysin xalqimizda. Shunaqa jonkir deputatlarimiz ko'paysa, mana shunaqa muammolar ham kam bo'ladi. Kam bo'ladi. Endi qarang. Hozir yana bitta narsa. Hozir mablag'larni men hamma anaqalarga blogerlarga tashlayman. Keyin telefon qilaman. Anaqaga Zo'r TV'da, Milliy TV'da chiqaramiz, xo'pmi? Xo'pmi? Har gapingizni men ishonaman, boshqa ishonadigan odam qolmadi. Bormagan joy qolmaydi. Shunday.